Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Doka romanning qurishi. Voqelik hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xizmat safardan qaytayotgandim. Vokzalga kelib, Toshkent-Buxoro poyezdiga chipta oldim. Poyezd kelishiga hali 1 soatdan ko'proq vaqt borligi uchun vokzal tashqarisidagi o'rindiqlardan biriga borib o'tirdim. Har doim vokzalga kelsam, talabaligimni eslab ketaman. Har bayram arafasida uyga shoshganlarimiz, kimnidir kuzatib, kimnidir kutib olgan paytlar yodimga tushdi. O'tib qaytayotgan odamlarni kuzatib o'tirganimda birdan ro'paramdagi o'rindiqda bola quchoqlab o'tirgancha, qo'l telefonida yig'lamsirab gaplashayotgan kelinchak diqqatimni tortdi. Buxoro shevasida gapirayotgan kelinchak juda go'zal ekan. Havorang sport formasi kelishgan qomatiga juda yarashgan. Charos ko'zlari, qayrilma qoshlari, pushturang lablari xuddi rassom chizib qo'yganidek beqiyos go'zal ko'rinishda edi. Bo'ldi nanajon, ko'p zerikmang. Hozir chiptasiz bo'lsa ham poyezdga chiqib ketaman. Yo'q, qornim to'q. Qolganini uyga boray, aytib beraman. Omon bo'ling. Kelinchak shu so'zlarni aytdi-da, qo'l telefonini o'chirib, yelkasiga sumkasiga solib qo'ydi. Men joyimdan turib, o'rindiqqa yaqinlashdim-u. Ha, singlim. Tinchlikmi? Hamshaharmiz shekilli. Biror yordam kerakmasmi deb so'radim. Aslida indamay o'tirsam ham bo'laverardi-yu, ammo negadir unga yordam bergim keldi. Kelinchak menga xijolat omuz salom berdi-da, namlangan kipriklarini ro'molchasi bilan artib, burnini tortib qo'ydi. Nega onangizni bezovta qilyapsiz? Tinchlikmi o'zi? Yana so'radim men. Shu payt kelinchakning qo'l telefoni yana jiringlab qoldi. U jahl bilan telefonni o'chirib, menga yuzlandi-yu, dardini to'kib soldi. Aytishicha, Shahlo va eri talaba bo'lib, kim televizor ko'rishining ustida urushib qolishibdi. Eri futbol ko'rmoqchi bo'lsa, bu qandaydir serialni ko'rishni istabdi. Xullas tortishuv Shahloning tarsaki yeyishi bilan yakunlanibdi. Futbol tugab, eri ko'chaga chiqib ketishini poylab o'tirgan Shahlo bolasining kiyim kechaklarini olibdi-yu, vokzalga kelibdi. Shahlo gap orasida Buxoroda yashaydigan qaynonasini ham yomonlab oldi. Aytishicha, xudo joy qaynonasi qandaydir duolar o'qib, vaqti-vaqti bilan er-xotinning orasini sovutib turarmish va er-xotin shundan keyin urushib qolarmish. Men shuncha olisdagi qaynonaning bu qadar kuchli qobiliyatidan hayron qolgancha norozi ohangda gapirayotgan kelinchakning og'ziga tikilib qararkanman. Uning so'zlaridan goh achchiqlansam, goh kulgim kelardi. Shahlo gaplarini so'zlab bo'lgach esa kulib yubordim. Mantiqan olib qaraganda ularning janjaliga arzirli sababning o'zi yo'q edi-da. Eringiz sizni izlab, rosa jahli chiqqandir dedim. Qidiraversin, ajab bo'pti dedi Shahlo injiqlanayotgan o'g'ilchasining og'ziga so'rg'ich berayotib. Shu payt qasdan qilganday uning qo'l telefoni yana jiringlab qoldi. Kelinchak telefonning ovozini butunlay o'chirdi-da, sumkasiga solib qo'ydi. Ana, 1000 marta telefon qildi. Bezor qiladi endi, topmaguncha. Eringiz ana u odam emasmi? Yonimizdan o'tib ketayotgan ko'rimsizgina ozg'in yigitni ishora bilan ko'rsatib, atayin so'radim. Yo'q, mening erim juda kelishgan. Yelkalari keng, chiroyli yigit. Hozir baribir meni izlab keladi. Ovozida andak g'urur bilan javob berdi Shahlo. Chunki urushib qolsak, vokzaldan boshqa joyga bormasligimni yaxshi biladi.
gap bilan avora bo'lib, barvasta, qomatli, oqsariqdan kelgan yigitning yonimizga kelib qolganini bilmay qolibmiz. Shahlo, shu yerdamidinglar? Mana, baribir ham izlab topdim-ku. Dabdurustdan yangragan erkak tovushi ikkimizni ham cho'chitib yubordi. Ey, opajon, assalomu alaykum. Buxoroga ketyapsizmi? Gulnoza yaxshi yuribdimi? Hali o'zimizga kelib ulgurmay, yigitning dabdurustdan bergan bu savolidan endi men hayron bo'lib qoldim. Chunki chindan ham Gulnoza ismli singlim bor. Gulnozani qo'yib turing, dedim, hayratlanganimni sezdirgim kelmay. Nega kelin poshoni xafa qildingiz? Aytgancha meni qayerdan taniysiz? Axir bir mahallada yashaganmiz bir paytlar. Gulnoza bilan sinfdoshmiz. Men Surayyo opaning o'g'illariman. Ismim Sardor. Ha, endi esladim sizni. Uning qosh ko'zlari bizga matematikadan dars bergan Surayyo opani eslatib turardi. Qani ukam, kelinni oling-u, uyingizga boring. Boshqa urushib, janjallashib yurmanglar. Qarang, qanday shirin o'g'lingiz bor ekan. Yosh boladay televizorni ustida urushishga balo bormi dedim kulib. Surayyo opam yaxshilarmi? Kelib turadilarmi? Shahlo bo'lsa, erining orqasiga o'tib olib, har xil ishoralar qilgancha lablariga barmog'ini bosib, jim bo'ling ishorasini qilardi. Menimcha u qaynonasini tanishimni bilgach, u haqida aytgan gaplarini aytib qo'yishimdan cho'chib turardi. Rahmat opajon. Oyjonim yaqinda nafaqaga chiqdilar. Biznikiga yuring. Mehmon bo'lib ketasiz. Sardor bu gapni astoydil aytganini sezdim. Agar sizlarni oldinroq ko'rsam, chipta olmagan bo'lardim dedim hazilomiz. Afsuski ketishim kerak. Keyingi gal kelsam, albatta mehmon bo'laman. Faqat janjallashmasangiz, kelish sharti bilan. Men Sardor va uning erkak xotini bilan xayrlashayotganda Toshkent-Buxoro poyezdiga chiqish haqidagi e'lon yangrab qoldi. Vokzal oralab ketarkanman, negadir yana orqamga qaragim keldi. O'g'lini ko'tarib, xotinini yelkasidan quchib olgancha, nimalarnidir gapirib ketayotgan qo'shni yigitga qarab turib, ruhimda yengillik, ko'nglimda yorug'lik sezdim. Ha, rostdan ham er-xotinning urushi, doka-ro'molning qurishi. Tamam. Muallif Mohigul Nazarova. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.